Elnor akamizni repertuaridagi qo'shiqlarini qaysi birini sevib tinglaysiz? Ayni daqiqalarda muxlislar nomidan iltimos qilsam, qaysi bir qo'shiqlarini jonli tarzda ijro etib berish imkoniyati bor? Menga Elnorning qo'shiqlari, Elnorning qo'shiqlarini ichida deyarli hammasi ko'z tegmasin, o'zini yoshiga, shu kundagi salohiyatiga mos qo'shiqlar qilyapti. Lekin o'sha bir necha yillar avval aytgan qo'shig'ini juda ko'pchilik men aytgan degan xayolga borishdi. O'sha qo'shiqdan hirgoy qilib beraman. didorstudio.com da premyera. Xayol paras qudaydi. Oyog'imni toshlar ezgan jayronman. Meni darddan boshqa hech kim sevmaydi. Meni sevib qolganingga hayronman. Bir telbaman hayol paras. Otabek Muhammad Zohid. Qudaydi. Oyog'imni toshlar ezgan jayronman. Mani darddan boshqa hech kim sevmaydi. Mani sevib qolganingga hayronman. Yaydoqdala yurkda Tosh oynam yo'q atrofini berkita Mani kutsa yaydoqdala yurkda Tosh oynam yo'q atrofini berkita Jon xijillab tug'ilmagan shirkda Didor studio.com Bolis Fab Jon xijillab tug'ilmagan shirkda Mani sevib qolganga hayronman Ichimni bir g'alayon chimdiydi Tukam tili qonab qo'yar chimdiydi Ichimni bir g'alayon chimdiydi Birga ko'rib qolasalar kim deydi Mani sevib qolganingga hayronman Qaydan tushib qoldim ekan ko'zingga Qayga borsam duch kelyapman o'zingga Qaydan tushib qoldim ekan ko'zingga Qayga borsam duch kelyapman o'zingga Neli yigitlar yurgan bazor zinga Mani sevib qolganingga hayronman